Kadirli kuzatuvchilar, aziz do'stlar, qadrli ustozlar, biz yangi yil arafasida va shunday bir ajoyib davrada o'tiribmiz. Ustozlarimiz davrasi mana. Birinchisi Obloq aka Usmonqulov. O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan jurnalist. Bir umr O'zbekiston milliy teleradio kompaniyasini Samarqand viloyati bo'yicha maxsus muxbir bo'lib ishlaganlar. Hozir ustoz yoshlari bor yo'q 90 ga yaqinlab qoldi. Ustoz, charchamayapsizmi? Kayfiyatingiz yaxshimi? Juda ham yaxshi. Hozir bir umr. Ikkinchisi yana bitta O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan jurnalist. Bir umr O'zbekiston radiosida ishlagan Anvar aka Abduvaliyev. Undan keyin yana bitta O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan jurnalist, taniqli publitsist, noshir Ahror Ahmedov va O'zbekistonda xizmat ko'rsatayotgan jurnalist Kaminayev Ro'zovoy Qoldoshev. Qadrli ustozlar, bugun yangi yil arafasida turibmiz. Eski yilimiz yakunlanyapti. Obloq aka, siz qariyb 90 ga kiryapsiz. Hali ham lekin o'xshamaysiz, yoshsiz. 60 yillik hayotingiz O'zbekiston radiosida o'tdi. Keyin kechagi kundan bir eslang. Kechagi kun haqida nima deysiz? Endi radio shu meni nima derdim? Ikkinchi uyum, vatanım bu koyun da. Fakat minemez, kança büyükler bu dergahtı özünü uyu de bilgen. Mesela bir yerde etip etmen İzzet Sultan, Hamid Ulan, benim son vaxtlarda Ulmas Umar Bekim. Ha, kança şunday adibler. Tahir Malik. Tahir Malik. Bunlar juda ham ko'p. Ular O'zbekiston radiosining haqqi ustunlari bo'lgan. Ha, bular mana adabiyotimiz yirgina mo'ndalari. Mana shularni yo'ldan borib biz ham kam bo'lmadik. Mana Ro'zboy siz, Anvarjon, Ahror, mana shu esayman 70-chi yillarda. O'tgan asrda 70-chi yillar. Endi elga to'rttalamizni ham tanitgan bu qishoq xo'jalik eshitirishi edi endi unda keyin tabarruk zamin bo'ldi, chorvador bo'ldi. Shunda har kuni reportajlarimiz kelib, so'z palanchaga deb qo'yasiz. So'z Samarqand viloyatidagi maxsus muxbirimiz Obloq Usmonqulovga deb diktada so'z siz lavhangiz o'tganda. Shu bitta tog'amni endi yanga mulla deyman. Qishoqqa borsam, tog'amda shu rafiqasi bordi. Shu har kuni ertalabdan kechgacha shu oshxonasiga endi vaqtlar zariya deb qo'yardi. Tarmoqlari orqali radio kelib turardi, qo'yib turar ekan. Shu meni ovozimni eshitmasa nima bo'ldi? Bu meni qaynimga bugun chiqmadi deb turar ekan. Qarang ana. Hatto qarang. Radioni kuchini qarang, o'sha paytda xalqimiz radioni juda mehr bilan eshitardi-da. Bugina emas, o'zimiz shohidmiz. O'sha vaqtda odamlar soatini aytmasdi. Soat masalan soat 1 bo'ladigan bo'lsa, qishoq xo'jalik xodimlari eshitirish boshlandi soat 1 bo'ladi. 12 da chorvador deb, hatto soatni ham shuni eshitirish yerlariga bog'lagan bir vatandir. Shunday Obloq aka, keyingi paytda O'zbekiston televideniyasining juda ko'p zabardast jurnalistlari ham radioda o'sib chiqdi sizga o'xshab. Yaqinda mana ustozimiz Anvar aka Abduvaliyev o'sha radio xodimlarining o'tgan kunlari bilan bog'liq sizga o'xshagan ustozlar, ortiq aka o'xshagan ustozlarni faoliyatini bog'liq bir katta tarixiy asarga qo'l urdilar. Anvar aka, bu hamkasb ustozlar haqida qo'l urmoqqa nima da'vat qildi sizni? Narsaki inson o'tgan kunini unutmaslik kerak. Shuning uchun men shu 43 yillik faoliyatimga bunday nazar tashlab ko'rganlarim va bilganlarim deb qo'ydim-da buni. Chunki mana shu 43 yillik faoliyatimdan oldin masalan radioga kelgandan keyin juda buyuklarda ishlaganligini, bu dargoh nihoyatda muqaddas dargoh ekanligini ustozlardan eshitganman. Mana shu bu şey radyoda işleyebilirken paytımda hazırım daimi ruhta işleyen kulümde şu ustazlarda ruhu orada da cevapgar deyimizde biz. Cevapgarlık diye ki
ilk bor ishga olganda Shuhrat Qosimovdek buyuk odam. O'sha meni ishga qabul qilgan vaqtida raisimiz Ubaydulla Yoqubovichni oldiga olib kirganida Ibrohim Toldaga olib kirgan. Bo'ladimi desa, bo'ladi degandan keyin hech uzun suhbat ham bo'lmagan ishga kirgan. Shunga ham 43 yil o'tibdi. Qarang, 43 yildan bir juda kattagina anchagina davr. Lekin mana shu davrda ko'rganlarim nihoyatda g'aroyib, juda ajoyib. Hayotda nima topding degan odamlarga savol beriladi. Shu yerda ishlab ajoyib odamlar topdim. Ajoyib ustozlar topdim. El orasida yurgan vaqtda ana shu yerda ishlayapti degan nom topdim. Bundan tashqari o'sha qishloqimga borganda ham meni o'sha oqshom to'qlari orqali eshitib turganlar, "Eshityapmiz, agar ovozim chiqmay qolsa, ovozingiz nima bo'ldi?" degan savollar. Nega ko'rinmayapsiz dedi. Nega ko'rinmayapsiz? Nega chiqmayapsiz deyardi. Chunki Anvar aka oqshom to'lqinlari siz o'sha tashabbusingizdan tashkil qilingan o'sha paytda sovet zamonining oxirgi paytlari juda ham mashhur bo'lgan eshitilish edi. Odamlar kechqurun oqshom to'lqinlarini eshitaman deb kutardi. Kutardi. Chunki o'zi jurnalistni baxti nima degan vaqtda gazeta jurnalistining o'quvchisi, radioni tinglovchisi, televizorda tomoshabini bo'lish kerak. Shunday. Lekin ana shunda mualliflik degan narsa ham